طبعا خلصنا بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. هو you can come in anytime. You can come even now. So we were doing bayan. So that's why me and Ayman couldn't pick up the phone. Which things? Yeah. We already got everything. So we need to just prepare for the others to come. So we started already. Our program 6:30 start. So you can come. You can come around 5:30 or around 6. Okay. Okay. Inshallah. E'tibor bersanglar, bu sochlarda demak, ranglari o'sha to'q qizg'ichi rang hisoblanadi, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sochlarini ko'pincha xina ishlatganlar, xina qilganlar. Shuning uchun biz ko'pchilik ulamolarimiz aytadiki, erkak kishi sochini xina qilib turishi bu sunnat hisoblanadi. Xina qilganliklaridan keyingi sochlari va o'shanda olingan soch hisoblanadi. The secret is to see the shara with their own eyes. There is a secret who sees the shara by his eyes. Inshallah, Allah Ta'ala will protect him from the hellfire. Demak, soch tolasini ko'rishlik va o'shani o'shanga diqqatni e'tiborni jalb qilishlik oxiratda o'sha jahannam olovidan saqlaydi degan bir rivoyat ham bor ekan. Shuni aytgan deyaptilar. So this piece is from his head. Al-Nabi alayhi salatu wassalam make henna as well. Yes. So this is henna part of the hair. Demak, bu soch tolalari o'sha boshlaridan olingan, ya'ni bisaylar soqollarining tolasi ham tarqatilgan o'sha ummatga. Sochlaridan, boshlaridan olingan soch tolalari hisoblanadi. So we have also a piece of the sitar al-Kaaba, but inshallah we will bring it at night. Demak, bizda Kaaba push, o'sha qadimiy Kaaba pushning bir qismi, bir kichik bo'lagi mavjud. O'shani ham olib kelganmiz deyaptilar. Faqat uni kechqurun o'sha Rabiul avvalga bag'ishlangan mavludda olib kelaman. O'shanda ko'rsatsangiz bo'ladi, qolsalaring agar. And inshaalloh we are trying to organize later on another big event, maybe in another city, very big one, and we will distribute the water that have baraka of the Nabi, shara of the Nabi sallallohu alayhi wasallam. What is this? Yani the hair. Yana biz keyinchalik bir tadbir tashkillashtirishni rejalashtiryapmiz. Qashqadaryoligi noma'lum. O'sha tadbirda men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'sha soch tolalari tushgan, o'sha soch tolalari o'sha botirib olingan suvdan olib kelganman. Suv bor, o'sha suvni ko'paytirib, ya'ni suvni suvga qo'shib, o'shanda tarqatiladi. Agar xohishingiz bo'lsa qatnashing.